Her kişi 30'dan aşkandan keyin jiq xo'shalik qilmaydi ekan. degan o'xshamaydigan bir xo'shalik izlab kelay. U bo'lsa-mu opamni berib, o'z qo'lida etib bergan yog'manni yeb kelay. Ana degan so'z qandoq tasvirlash kerak? Bu nurg'ulg'an kishilar, hattoki adablar, shoirlarning go'zal qirlarini yashqa, madlashga, qasidalarni bayon qilishga da'vat qiladigan shay. Ana oddiy, ammo nihoyatda ulug' inson. U bir umrlik hayotida mehr muhabbatni haq dadiga yetkazgan. Kichik chog'larimizda ana faqat maqollarimizdagi madaniyat, ona mehrlik simoyi shu vaqtdagi kasblikdimi boshqacha o'zgarib boqmagan. U mening o'z yetishimga bir umrni atgan. Jafo tasimo bo'ysma, vaqtda yillar uning jafo mashaqqatning shoiri bo'lgandek, mening o'z yetilib erkak bo'lishimga shohid bo'ldim. Men uning 20 necha yoshlariki tanlash hayotini ko'rib boqdim. Yolg'on uchib ketgan rasmlarniki uning simoyi qora o'rim sochlarini, yoshlikdagi jo'shqin titik qanotini ko'rib boqqan. Vaholanki buganga kelganda onaning chekisidagi oq sochlarini, mukchaygan qomatini, qo'rq tushgan simoyini ko'rganimda yuragim shunchalik og'rimoqda. Borliqini, yoshlik barini bizga, oilaga atib etgan. Onamning bugun haqiqiy yashinib qolganini his qildim. Dünyada mükemmel ana olmaydı. Lekin hech kim onadek bolani suyolmaydi. Sen dunyoga ko'z ochgandan boshlab, u yet bo'lib bir tirilgan shu daqiqadan boshlab u sana o'zini atagan. Kecha kunduz sening hid sozingni tilagan. U ameliyatda bir kichik qiz edi. Ammo u ona bo'lgandan keyin bu muqaddas majburiyatni o'z ustiga olgan. Uning borligi sen uchun, faqatla sen uchun. Ana, mana mushunda ulug' barcha onalarimiz salomat bo'lsin. Ha, bu la'maz deb o'xshabdi. Najotdan so'ng bir qarasam, chechangiz ofak chiqibdi. Ma'u bu satrash og'aynan yo'q tujan qilgan tema al-Xumaning soch bo'yog'iga qaranglik. Engizim, ma'u Şasup'unki işletip bakın. Bularning bir gapi bor ekan. Al-Xumaga men Xuma debdi. Shu sizni ishlatib bir Xuma bo'libmi? Ha, bo'ldi. Voy, shunda bir purg'im shunda bir ekan. Rahmat. Voy ya. Atam bağlardek baharım, mişmanım anam, tağlardek kametim, sultanım atam, bağlardek baharım, mihmanım anam. Yanım benlik bir köydü. Vaqtlar olsa, çoğunlandık topluğuna. Billa oturup talaq yığan vaqtlar bir gün azlağıdır.